Assalomu alaykum. Tugayotgan haftada mamlakatdagi 10 mingta maktabda so'nggi qo'ng'iroq chalindi. 390 ming o'quvchi uchun bu bolalik hayoti bilan xayrlashuv bongi bo'ldi. Ota sifatida tushunamanki, farzand uchun ham, ota-ona uchun ham hayotning mas'uliyatli pallasi mana endi boshlandi. O'zining yo'lini aniq topib olishi uchun yigit-qizlarga katta yoshdagilarning ko'magi juda az qotadi. Bunday paytda davlatning ham ijtimoiy mas'uliyati ikki hissa ko'payadi menimcha. Bugun maktabni tamomlagan yigit yoki qiz kim bo'ladi? Nima bilan band bo'ladi? Uning orzusi va maqsadi amalga oshishi uchun davlat nima qilishi lozim? Tugayotgan haftada mamlakat yetakchisining fikru xayoli ana shu savollar bilan band bo'ldi menimcha. U qaysi masalada va qanday mavzuda majlis yoki muhokama o'tkazmasin, hammasining bitta uchi yoshlar masalasiga bog'liq bo'ldi. Bugungi mundarijamiz bilan tanishing. Dehqondan hosil kutamiz, shifokordan xalqning sog'lig'ini istaymiz, maktabdan sifatli ta'limni talab qilamiz. Nega endi sportdan natija kutmas ekanmiz? Dedi davlat boshlig'i yoshlar sportiga bag'ishlangan yig'ilishda. Eng chekka tumanga ham sanoat va ish joyi olib kirish uchun erkin iqtisodiy hududlar lozim. Ammo ularning elektr, suv, yo'l masalasi bilan kim, qachon va qanday shug'ullanadi? Xalq va davlat taqdiriga daxldor masalalar ustida tinimsiz mehnat, tinimsiz izlanish mamlakat yetakchisining tugayotgan ish haftasidagi muhim nuqtalari. Yopib qo'yish, taqiqlash bilan olam guliston bo'lib qolmaydi. Ommaga, ayniqsa yosh avlodga ijtimoiy va iqtisodiy xavf solayotgan onlayn qimor, totalizator va bukmekerlik bu haqda juda ko'p va tinimsiz so'zlamoq lozim. Tugayotgan haftada prezident Shavkat Mirziyoyev maktabni tamomlagan yosh avlodga yo'llagan qutlovida O'zbekiston yoshlar uchun imkoniyatlar mamlakatiga aylanayotganligiga alohida to'xtaldi. Bu shunchaki maqtanish uchun aytilgan qizil gap emasligini bilish qiyin emas. 2016-yilda O'zbekistonda 77 ta oliy ta'lim muassasasi bo'lgan. Ana shu cheklangan oliy ta'limga ham maktabni tamomlagan yigit-qizlarning faqat 9%igina muyassar bo'la olgan. Kvotalar kam edi. Imtihon tanish bilishsiz va pulsiz hal bo'lishi mushkul edi. Xususiy oliy ta'limga esa yo'l yo'q edi. Ana shunday vaziyatda maktabni tamomlagan minglab bola kelajagining mavhumligidan ko'ngli zada edi. Bugungi kunga kelib, mamlakatda oliy ta'lim muassasasi soni keskin oshdi, 162 taga yetdi. Maktabni tamomlagan yosh avlodning 38% talaba bo'lyapti. O'ylaylik, 16-yildagi 9% qayoqdaku, bugungi 38% qayoqda. Yosh avlodning talaba bo'lmagan qismi uchun esa kasb hunar maktablari, kollej va texnikumlar, zavod va fabrikalar ochilyapti. Agar talaba kontrakt to'lashda qiynalsa, foizsiz ta'lim krediti mavjud. Sirtqi va kechki ta'limga ruxsat berilyapti. Qizlarning magistraturada bepul ta'lim olishi uchun davlat granti kabi yengilliklar vujudga keldi. Qisqasi, yosh avlod uchun izlasa topadigan, istasa bir joydan chiqadigan zamon. Yoshlarni aniq maqsad tomon boshlaydigan, o'ziga, oilasiga, vataniga katta g'alaba quvonchini ulashadigan yoki hech bo'lmaganda vaqtini mazmunli, tanini sog'lom qiladigan, yomon odatlardan muhofaza etadigan yana bitta kuch mavjud. Bu sport. Haftaning boshida o'tkazgan katta yig'ilishida mamlakat yetakchisi ana shu kuchdan ham to'g'ri foydalanish masalasini ko'ndalang qo'ydi. Yig'ilish ancha tanqidiy bo'ldi. Sport ommalashyapti. Davlat sportga ajratadigan mablag'ini yildan yilga ko'paytiryapti. Masalan, shu yilning o'zida sport sohasiga 2 trillion 300 milliard so'm, shundan sport ta'lim muassasalari uchun 1 trillion 200 milliard so'm ajratildi. Bu 2017-yildagidan 5 marta ko'p. Lekin sportdagi natijalar
yaratılgan şaroitlarga hali mos emas. Respublikadagi mavjud 279 ta bolalar va o'smirlar sport maktabining 190 tasida 36 ta olimpiya sport turidan bor yo'g'i 10 tasi o'rgatiladi. Xalqaro musobaqalarda qatnashish uchun davlat barcha tashkiliy va moliyaviy sharoitlarni yaratib berganiga qaramasdan Osiyo va jahon olimpiya sporti bo'yicha chempionatlarda 5-6 nafar sovrindor chiqmoqda xolos. 190 ta maktabdan nechta bola yerda o'qiydi? Qani seleksiya, qani tayyorgarlik? Bugungi kunda 6 ta oliy sport mahorati maktabi, 32 ta olimpiya sport federatsiyasi, olimpiya zaxiralar kollejlari bilan ishlashni o'z holiga tashlamagan, umuman 32 ta olimpiya sport federatsiyasi kollej bilan shug'ullanmagan. Va holanki milliy terma jamoa tarkibining ayni shu kollejlardan chiqqan sportchilar tashkil etish kerak emasmi? O'tgan yili 352 ta respublika musobaqasi o'tkazilgan bo'lsa-da, bironta hududda tuman bosqichi o'tkazilmagan. Bu nima degan gap? Qayerga boryapmiz o'zi? Xabarlaring bor, fevral oyida sport vazirligi yangidan tashkil etib, aniq vazifalarni qo'yganman. Endi sportchilarni tayyorlash va seleksiya qilish bo'yicha mutlaqo yangi tizim joriy qilinadi. Ha, chempion tasodifan tug'ilmaydi. Uni mahallaning ichidan topib, to shoh supaga chiqazgungacha tamoman yangi va shaffof tizim ishlashi lozim. Endi aynan mahallada bo'ladigan musobaqa seleksiya zanjirining boshlang'ich nuqtasi bo'ladi. Ko'cha musobaqasida eng yaxshi natija qilgan bola maxsus sport maktabida bepul shug'ullanishiga yo'llanma oladi. Undan ham saralangan yosh sportchilar ixtisoslashgan maktabga qabul qilinadi va seleksiya shunday davom etadi. Umuman, yig'ilishda ommaviy sport va professional sport bo'yicha hamma masala ipidan ignasigacha gaplashildi. Sport jamoatchiligi esa muammo va yechim ko'zgusi bo'lgan ushbu yig'ilish tafsilotini juda diqqat bilan kuzatdi. Maqsad aniq, sport ta'limining zanjirdek bog'langan yaxlit tizimini yaratish kerak. Bolalar sog'lom va baquvvat bo'lishi kerak. O'smirlar bilagidagi kuchini, tanasidagi shijoatni va bo'sh vaqtini qayerda qanday o'tkazishini bilishi kerak. Sportni ommalashtiramiz, unga ilmni tatbiq etamiz. Mahallalardagi iqtidorlarni izlab topib, ularni chempionlik sari to'g'ri yo'naltiramiz. Talab mana shunday qo'yilyapti. Buning uchun sharoit yetarli, lekin nega natija kam? Yangi rekordlar haqida eshitmayapmiz. Yoshlarni ommaviy sportga qiziqtira olmayapmiz. Hududlarda onda-sonda o'tkazib turiladigan musobaqalar, masalan, hokim kuboklaridan hokimlarning xabari bormi o'zi? Masalan, boksda butun dunyo tan olgan Andijon, Farg'ona boks maktablarining yangi natijalari haqida eshitmay ham qo'ydik. Selektorda prezident mana shunday savollarni ko'ndalang qo'ydi. Biz mana masalan orada sal natijamiz shu darajalik yorqinlikni ushlamagan bo'lsak ham, lekin o'sha muvozanatda turibmiz. O'sha muvozanatda tushib ketganimiz yo'q. Endi mana hozir yana katta talchok intilish bo'lyapti. Yana shu darajaga chiqishga ishonamiz. Davlat rahbari viloyat, tuman yoki shahar hokimlari sport bo'yicha tizimli ish tashkil qilishmaganini tanqid qilgandi. Sportchilar doim dangalni gapirishadi. Bizda zanjir bor, ammo uning ba'zi halqalari uzilib qolgan edi, deyishdi murabbiylar. Tumanlarda, mahallalarda tashkiliy musobaqalar organizovat qilish, qarash, seleksiya oqsaganligi uchun ular zanjir uzilib viloyatga chiqib ketyapti. Viloyat respublikaga beradi. Nima demoqchiman? I shunday bo'lib boraveradi. Shuning uchun keyin baribir uni negativ nimasi bor-da? Chunki ko'p bolalar qolib ketadi o'zimizdagi, mana shu mahalladagi, qishloqdagi tanlab oladigan seleksiya bolalar qolib ketadi shu tashkiliy nima yo'qligi uchun. Bu yerda hamma sistemda, bu narsani to'g'ridan-to'g'ri qilinsa, poryadik bilan qilinsa, bu juda katta effekt beradi. Yana ham ko'proq chempionlik tuzish uchun mahallalarda e'tibor ko'paytirish kerak. Musobaqalar ko'paytirish kerak deb o'ylayman. Sharoit bor, uzoqda, zallarim uzoq, ko'proq zal qurishni tarafdori bo'laman.
Afsonaviy chempionlar yetishib chiqishi uchun kuchli sportchi, yaxshi murabbiyning o'zi kamlik qiladi. Malakali sport shifokori, tajribali psixolog, dietolog ham kerak. Sportchining nafaqat natijalari, jismoniy, texnik, taktik holatini ham doimiy ravishda kuzatib borish lozim. Bu yog'i esa sport ilmi bilan bog'liq. Sohadagi ilmiy salohiyatimiz talab darajasida emas, ammo harakat boshlanyapti. Umumiy hamjihatlikda o'sha ilmiy yondashuv bilan shunga ajratilayotgan resurs mablag'lari ham to'g'ri o'sha joylarga qilinadigan bo'lsa, u natija bermay qolmaydi. Yangi metodikalar ishlab chiqadigan, ilmiy tadqiqotlar o'tkazadigan, yangi texnologiya yaratadigan kadrlar bizda yetarli. Masalan, Rashid Burnashev. U Germaniyadagi ilmiy laboratoriyalarda malaka oshirib qaytdi. Ayni paytda jismoniy tarbiya va sport universitetida faoliyat yuritayapti. Men o'zim yengil atletika sport turini o'rta masofalarga yugurish sport turi bilan shug'ullanganman va sport ustasiga nomzod bo'lganman. Men yuqori natijalarga erisha olmadim. Lekin bo'yim, vaznim solishtirib ko'rganda boshqa chet el mamlakatlar sportchilari bilan ulardan qolishmasdim, lekin bilmasdim nimaga men ularga o'xshab yaxshi yugura olmasdim. Bizda o'sha jarayonda shug'ullanish jarayonimizda bizda o'sha ilmiy izlanishlar, ilmiy tadqiqotlar olib borilmagan edi-da. Endi men buni o'zimizning kamchiligimizni bilaman, chunki biz o'zimiz ustimizdan ishlamaganmiz, izlanishlar olib bormaganmiz va ana shuni sababini topmaganmiz. Shu yechimni qidirib, nima sababdan biz shunaqa yugura olmayapmiz? Men shu chet el mamlakatlariga borib, o'sha laboratoriyalarda tajribalar orttirib va ular orqali men o'zimni xatolarimni bilib, mana shu xatolarni hozir shu kunda mana yengil atletika sport turida va boshqa siklik sport turlarida qo'llashga harakat qilyapman. Qaysi sababdan biz qolib ketayotganimiz va boshqa mamlakatlar sportchilaridan nima uchun biz ustun emasligimizni aniqlash uchun tadqiqotlar olib boryapmiz hozir. Yosh mutaxassis bugungi sportimiz butun dunyoda keng qo'llanilayotgan raqamli texnologiyalarga ham muhtojlik sezayotganini qayd etdi. Biz ichki hissiyot bilan mashg'ulotlar o'tkazgan bo'lsak, hozir butun dunyo raqamli texnologiyaga o'tgan. Oddiy masalan, rapidna kamera deymiz, o'sha rapidna kamerada 500 kadr soniyasiga 500 kadr oladigan shunaqa texnologiyalar bor. O'sha texnologiyalar orqali biz qaysi masalan yuguruvchilarni yoki bokschilarni yoki o'sha judo bilan shug'ullanuvchilarning qaysi jarayonda qanaqa xatoga yo'l qo'yayotganini aniqlashimiz mumkin. Endi buni murabbiy o'z ko'zimdan ko'ra olmaydi, chunki bu juda katta tezlikda sekinlashtirilgan holda o'sha narsani aniqlab va tahlil qilish kerak. Hozirgi kunda o'zimizni tayansiz holatdagi trenajyor uskunasi yaratdik. Bu ko'p funksiyali trenajyor bo'lib, uni halqadagi mashqlardan 149 ta mashqimiz bo'lsa, bundan 78 ta 80 tasini o'zlashtirsa bo'ladigan trenajyor yaratdik. Bu trenajyor 5 ta funksiyali bo'lib, hozirgi kunda birinchi navbatda Chirchiq shahridagi shu bolalar va o'smirlar maktablari bilan bog'liqlikda bolalarga qo'shilgan mashqlar bilan boshlayapmiz. Buni birinchi funksiyasi yosh tanlamaydi, jins tanlamaydi va xohlagan yo'nalishda ishlatsa bo'ladi. Birinchisi bel va qorin mushaklarini bog'laydigan mashqlar. Raz, yatosi, dva. Bu eng oson usuli yosh bolalar uchun. Buni sal qiyinlashtirish uchun biz tirsakka tushamiz, na lokti atmoqchisiz, na loktida. I orqaga qaytamiz. Ya'ni uzoqlashamiz va qaytamiz. Bunga albatta murabbiy yordam berishi shart. Hozirgi kunda bu yaratgan trenajyorimiz Ozarbayjon Respublikasi Baku shahrida bo'lib o'tgan seminarimizda o'zlari именно shu trenajyorga qiziqyapti va bu trenajyordan laboratoriyasiga o'zini harbiy qismlariga va o'zini sportchilariga sotib olish harakatida. Hozirgi kunda yurt boshimiz tomonidan qo'yib berilgan tizim orqali xudo xolasi biz ham sekin buni tijoratlashtirishga harakat qilamiz. Judo bo'yicha xalqaro toifadagi sport ustasi, Osiyo o'yinlari va jahon chempionati sovrindori Farhod To'rayev intervyu davomida analitik markaz tashkil qilish taklifini berdi. Judoni oladigan bo'lsak, o'sha xalqaro musobaqalarda 800 tagacha bellashuv o'tkazgandan keyin sportchi natija berish imkoniyati bor, ko'payadi. O'sha 800 ta xalqaro musobaqasini o'sha qanday o'tkazganligi, masalan, maqsad musobaqa o'tkazib, o'sha masalan borib qatnashib kelish emas, balki o'sha musobaqadan nimandir olish. Undan tashqari o'sha mana institut qoshida o'sha analitik markaz bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerdagi studentlari olib kirib, masalan, talabalari olib kirib, ularga masalan o'shani ko'rsatishga, nafaqat masalan og'izda aytib berish, balki o'shani masalan bir tablitsa qilib, ular masalan mana bu yutug'i yoki o'sha yutqizig'i ular masalan, chunki biz bu yerda o'sha talabalar o'qitgandan keyin ular masalan kelajakda o'sha yurtimiz prezidentimiz tomonidan qo'yilgan birinchi navbatdagi o'sha sog'lom va barkamol farzandlarini voyaga yetkazish. Undan keyin
Şuları içiden köprak oşa dünya miqyosida olimpiada o'yinlarida yuqori natijalar beradigan sportchilarni tayyorlash. Bu esa sohadagi yagona tayanch oliy ta'lim dargohi, jismoniy tarbiya va sport universiteti. Sharoitlariga, imkoniyatlariga havas qilsa arziydigan ta'lim muassasasi. O'tgan 3 yil davomida bu yerda 240 milliardga yaqin mana shunday katta bir mablag' hisobiga qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Ve albatta bunun natijasida universitetda anchagina yutuqlarga erishildi. Birgina oladigan bo'lsak, agar 2010 yildan 2017 yilgacha bo'lgan davrda oladigan bo'lsak, bor yo'q 12 ta himoya qilingan ishlar. Lekin 17 yildan 22 yilgacha bo'lgan davrda 95 ta himoyalar qilindi. Potensial yuqori, unumli foydalanish, natija ko'rsatish kerak xolos. Universitet rektori bizni yosh olimlar tomonidan yaratilgan sportchining muskullari qanday ishlayotganini, zarbaning kuchi va aniqligini elektron o'lchaydigan uskunalar, yangi darslik va qo'llanmalar bilan tanishtirdi. Lekin shuncha ilm faqat kitoblar va ko'rgazmalarda qolib ketmasligi kerak. Ularni keng amaliyotga tatbiq etish, tijoratlashtirish zarur. Universitet shuningdek Chirchiq shahridagi mahallalar bilan ham hamkorlikni yo'lga qo'ydi. Biz bugun o'quv rejalarimizni mana shu ommaviy sportni mahalladan boshlash kerakmi? Demak, biz shunga integratsiya qilyapmiz. O'quv rejalarimizni, standartlarimizni. Agar biz o'quv reja standartlarimizni shunga integratsiya qilmasak, biz ortda qolib ketamiz. U ommaviy sport o'zi rivojlanadi, lekin universitet bir chetda qolib ketadi. Natija ko'rsatayotgan, boshqalarga namuna qilish mumkin bo'lgan hududlar ham bor albatta. Masalan, Olmaliq shahrida atiga bittagina stadion bor edi. Bugun esa ularning soni 20 tadan oshdi. Ommaviy sport bo'yicha 2017, 2016, 2015 yillar oladigan bo'lsak, 10% ga ham yetmagan. Hozirgi yaratilgan sharoitlardan keyin 30% gacha yetdi. Kechagi selektorda topshiriq berdilar, bu nimani 43% ga olib chiqish bo'yicha. Yana bir misol, Sho'rchi tumanidagi Yalta mahallasida qizlarning voleybol jamoasi tuzildi va aynan shu jamoa tumanidagi 53 mahalla orasida birinchilikni egallagan. Biroz harakat qilinsa, natija ko'rsatish mumkin ekanini mana shu qizlar isbotlashdi. Jamoaviy o'ynasa, g'alabaga erishish mumkin. Ikkita o'g'lim bor. O'zim sog'laman, oilam ham sog'lom. Katta avlod vakillari, faxriy sportchilar o'tgan davr bilan solishtirganda sharoitlar har tomonlama yaxshilanganini e'tirof etar ekan, dunyo sport arenalaridagi raqobat ham kundan-kun kuchayib borayotganini, kuchlilar orasida eng kuchlisi bo'lish oson emasligini ham aytishdi. Shuni hisobga olgan holda davlat hududlardagi vaziyatni o'rganib, kompleks yechimlar ham beryapti. Natija tez orada bo'y ko'rsatadi. Hozir ko'p trenerlarimiz kitob yozishyapti ham o'rganishyapti. Oldin hech kim kitob ham o'qimasdi, shu kelardi, o'zining sohasini trener qilib ketardi. Oldin bitta trener bilan bitta sportchi musobaqa chiqib yutsa bo'lardi, deylik. Hozir boshqa payt bo'lib qoldi. Bizani sohani olaylik, mana qilichvozlar. Qilichvozlar hozir bizda 5-6 trener chet eldan kelib bizga yordam beryapti. Mayli. Jahon chempion bo'lmaydi balkim. Lekin sog'lom bo'ladi-yu. Sog'lom bo'ladi. U sog'lom bo'lsa, ota-onasi niyatiga yetadi. Hokimlari bosh bo'lmasa, o'zi kontrol qilmasa qanaqa bu rivojlanadi? Hokimlar yordamchilari ko'paydi ham yo'qda. Ularga masalan har bir xonadonga kirib, qani farzandingiz nima bilan shug'ullanyapti? O'g'lingiz, mana qizingiz nima bilan shug'ullanyapti? O'qishdagi nima qilyapti? Har bir mahallada qarang nimalar bo'lib ketdi. Futbol o'ynaydigan maydonimdan, maydonchalardanmidan yo fizkultura qiladigan hamma narsasi bor hozir. Har bir mahallada qachon bo'lgan bunaqa narsalar. Mana shu kunlarga yetib kelganimga shukr qilamanki, ko'ryapman, o'z ko'zim bilan ko'ryapman hozir buni. Shuning uchun shug'ullansin bolalar. Prezident selektorda yil yakunigacha naq 6 million yoshni ommaviy sport bilan qamrab olish shart degan talabni qo'ydi. Bundan tashqari Parijda bo'ladigan Olimpiya o'yinlariga 103 ta, Paralimpiya o'yinlariga 105 ta litsenziya qo'lga kiritishimiz kerak. Davlat buning uchun hamma sharoitni yaratadi. Qolgan gap dasadalarda. Davlatning e'tibori ajratilayotgan millionlab mablag'lar o'z egalariga, mahallalarga yetib borishi kerak. Axir hammamiz o'z uyimizdan, qo'ni-qo'shnimizdan, mahallamizdan Olimpiya chempionlari yetib chiqishini, ularning orasida ayniqsa qizlar ham bo'lishini juda-juda xohlaymiz. Sport bo'yicha o'tkazilgan katta yig'ilish mavzusiga hali eng oxirida yana qaytaman. Tugayotgan haftada esa mamlakat yetakchisi o'tkazgan yana bitta katta yig'ilish maxsus iqtisodiy va kichik sanoat hududlarini tashkil qilish. Bu hududlarni lozim bo'lgan hamma ko'makchi vositayu tuzilma bilan ta'minlash hamda buning uchun
ishga solingan va solinmagan imkoniyatlar masalasiga bag'ishlangan yig'ilish bo'ldi. Yiliga 100 minglab yigit-qizi maktabni tamomlayotgan mamlakat uchun bu juda muhim masala menimcha. Har bir viloyat rayon kesimida o'zini topish kerak. Har kuni nimadandir izlanishda biz. Har kuni. Sanoat degan nima degani? Qo'shimcha qiymat degan. O'shanda tadbirkor 1-2 bo'ladi, manfaatdor bo'ladi. Sanoat bu ishchi joyi, sanoat bu investitsiya va hech shubhasiz u daromad degani. Basharti bunday korxonalar yoki majmualar samarali ishlash yo'lidan borsa, tabiiyki undan xalq ham, davlat ham va albatta sarmoyadoru tadbirkor ham baraka topadi. Shundan kelib chiqib, yig'ilish boshdayoq prezident hududlar rahbarlari oldiga joylarda sanoat zonalarini tashkil etish bilan bog'liq muhim masalalarni qo'ydi. Qaysidir rayonda agar sanoat zonasi, yoshlarda sanoat zonasi, yirik investitsiya loyihalari bo'lmasa, bu rayonda ishlashga hech kimda haqqi yo'q. Faqat va faqat bozor iqtisodiyotida har bir rayonga, har bir mahallaga investitsiya kirib kelish kerak. Yaqin 4-5 yilda O'zbekistonda qo'shimcha 19 ta erkin iqtisodiy zona va 400 dan ziyod kichik sanoat zonasi tashkil bo'ldi. 1000 dan ortiq loyiha dunyo yuzini ko'rdi. Natijada 100 mingta ish o'rni yaratildi, yiliga 45 trillion so'mlik mahsulotlar ishlab chiqariladigan bo'ldi. Davlat rahbari hozir rejalashtirayotgan aniq loyihalar amalga oshirilsa, shu yilning o'zidayoq erishadiganlarimiz o'tgan 5 yilda erishganlarimizdan og'irroq tosh bosishini aytdi. Joriy yilning o'zida 2000 ta loyiha mana agar bugungi topshiriqni hamma o'z vaqtida bajarsa, 110 mingga yaqin yangi ish o'rinlarini yaratish va eng kamida 1 milliard dollar eksport qilsa bo'ladi. Bugun ilgari sanoat umuman bo'lmagan 11 ta tumanda 205 ta yangi korxona ish boshlagan. Aslida bu ko'rsatkichlar olingan marralar va mavjud imkoniyatlarga mos kelmaydi. Prezident bu holatning sabablariga ham to'xtaldi. Jumladan 96 ta kichik sanoat zonasining bosh rejasi haligacha tasdiqlanmagan bois, ularda 3,5 trillion so'mlik 648 ta tayyor loyihalar boshlanmasdan turibdi. Ayniqsa Toshkent viloyati 33 ta loyiha, Jizzax 23 ta loyiha. Namangan 12 ta, Qoraqalpog'iston 10 ta, Toshkent shahrida 7 ta sanoat zonasining bosh rejasi haligacha tasdiqlanmagan va holanki bu viloyat hokimining o'zini vakolatlaridagi masala. Har kuni nimadandir izlanishda biz. Har kuni nima qilsakki yo'l ochib bersak, nima qilsakki ishchi joy yaratsak, nima qilsakki byurokratiyani olsak, korrupsiyani yo'q qilsak, har kuni shundan kurashamiz. Bu tayyor turgan mana shu 3,5 trillion so'mlik 648 ta tayyor loyiha boshlanmasdan turgani bu beparqlik. Shundan kelib chiqqan holda Shavkat Mirziyoyev sanoat zonalarida bo'sh turgan 6600 gektar maydon elektr energiyasi, suv, yo'l va boshqa sharoitlar bilan ta'minlanishini aytib o'tdi. Sanoat zonalari infratuzilmasini yaxshilash uchun joriy yilda 1,5 trillion so'm ajratilmoqda. O'tgan yil 21 yilga nisbatan 2 barobar ko'p pul. Aniq pul. Davlat rahbari rejalashtirilayotgan yangi sanoat loyihalariga to'xtalar ekan, ular bo'yicha tadbirkorlardan kelib tushayotgan bir murojaatga ham urg'u berdi. Bugungi kunda hududlarda 35 ta tekstil bo'yoq va 14 ta terini qayta ishlash bo'yicha yangi loyihalar tayyorlangan. Jumladan Andijonda 12 ta, Toshkent viloyatida 8 ta, Farg'onada 6 ta, Jizzax va Namanganda 4 tadan Buxoroda 3 ta loyiha shakllantirilgan. Tadbirkorlar faqat va faqat davlat tomonidan markazlashgan tozalash inshootlarini barpo etishga ko'mak berishni so'rayapti va bu ham adolatdan agar hisob-kitob qilsak bu to'g'ri talab. Bugungi kunda bitta korxona uchun tozalash inshooti 5 milliard so'mni tashkil etadi. Shu bois bir oy muddatda bu ishlarni aniq hisob-kitob qilib moliyalashtirish manbalari bo'yicha taklif kirish kerak. Joriy yildan boshlab 200 milliard so'mdan yuqori bo'lgan loyihalar infratuzilmasi uchun xarajatlarni davlat tomonidan moliyalashtirish tartibi joriy qilingan. Xo'sh, bu bo'yicha hududlar tomonidan qanday tashabbuslar bildirilmoqda? Buxoro, Jizzax, Samarqand, Surxondaryo, Toshkent viloyati, Farg'ona tadbirkorlari bu imkoniyatlardan foydalanib, yuqori qo'shilgan qiymat mahsulotlari ishlab chiqarish bo'yicha 630 million dollarlik yangi loyihalarni boshlash tashabbusi bilan chiqqan. Misol uchun Romiton tumanidagi BMB Romitex korxonasi jinsi, matosi va tayyor tekstil mahsulotlar ishlab chiqarish loyihasini 55 million dollarlik ikkita bosqichni boshlamoqda. Bu loyiha hisobidan 700 ta ish o'rni, yiliga 35 million dollarlik eksport va 40 milliard so'mlik soliq tushumi ta'minlanadi.
Ana endi sanoat zonalariga loyihalarni joylashtirish xususida. Bu haqda so'z borganda davlat rahbari mazkur tartib qayta ko'rib chiqilib, byurokratiyadan xoli yangi tizim joriy qilinishini aytib o'tdi. Endi erkin iqtisodiy zonalarda amalga oshiriladigan loyihalarni ekspertiza qilish vakolati investitsiya va tashqi savdo vazirligiga o'tkaziladi. Sanoat zonalari bo'yicha ma'muriy kengashlar tugatilib, ularning vakolatlari investitsiya va tashqi savdo vazirligiga beriladi. Sanoat zonalari ishtirokchilariga imtiyozlarni qo'llash uchun loyihalarni va import kontraktlarini kompleks ekspertiza qilish markazi xulosasini olish tartibi bekor qilinadi. Bundan buyon nazoratni davlat boshqona qo'mitasi amalga oshiradi. Shuningdek, prezident viloyat hokimlari boshqa hududlarga borib, tajriba almashish ham o'zaro manfaatli bo'lishini ta'kidladi. Toshkent viloyati hokimi vazifasini bajaruvchi Zoir Mirzayev esa jamoasi hamrohligida Farg'onaga qilgan safari taassurotlari bilan o'rtoqlashdi. Rishtonda kulolchilik mahallasini ko'rdik. Mana opa bilan uzoq gaplashdik. Endi opa qayerdan mahsulot olib ketadi? Shuni qilishga. Angrenni o'zimiz Toshkent viloyatidan Kalinni olib ketadi. Kalinni olib ketyapti mana. A Kalin xarajati sizlarda eng kamida 5-10% ga arzon bo'ladi. Yoningda Kalin turibdi. Yangiyo'l shahar hokimi Farhod Mirzayev esa kichik sanoat zonalari faoliyati bo'yicha to'plagan tajribasiga asoslanib, o'z fikr hamda xulosalarini bildirdi. 2017-yil Yangiyo'l shahrida mutlaqo kichik sanoat zonasi bo'lmagan muhtaram prezident. Bizada bo'sh turgan va ko'p yillar davomida ishlamagan, tashlandi bo'layotgan avtokolonna 2503 bo'lgan, shu yerda 2,5 gektarli yerda siz birinchi ruxsat bergansiz, shu yerda ishi kichik sanoat zonasini tashkillashtiringlar. Shunda boshda tushunmagandik, o'shda 14 ta loyiha ishga tushirdik. Shu yerda tushirganimizda katta bir raqobat boshlandi. Yirik-yirik katta bir investorlar kirishi boshladi shu yerda ichiga. Bugungi kunda muhtaram prezident 248 ta ishchi joy yaratilgan. Va demak bugungi hajmi ham va eksporti ham ko'paygan. Hamma davlatlarga qarab turib eksport olyapti. Har bir viloyat rayon kesimida o'zini topish kerak. Endi zamon o'zgaryapti. Agar o'zimizni yo'limiz topmasak, hech kim bizga yo'limizni topib bera olmaydi. O'zimiz odamlarimizni o'zimiz rozi qilmasak, hech kim kelib rozi qilmaydi. Sharoit bor. Endi shu sharoitdan unumli, aqlli tizim, tartib, metin, intizom bilan agar shuni amalga oshirsalaring, natija bo'ladi. Bo'ladi natija. Xalqning manfaatini o'ylashimiz kerak. Boshqa hamma narsa bo'ladi. Agar xalqni rozi qila olsak, natija bizniki bo'ladi. Sog' bo'linglar. Umuman olganda, davlat boshlig'ining tugayotgan ish haftasi odatdagidek jo'shqin bo'ldi. Jumladan, neft-gaz xomashyosini qazib olish va mahsulot ishlab chiqarishni kengaytirish masalasi muhokama qilindi. Neft-gaz sohasida transformatsiya jarayonlari boshlangan. Yig'ilishda ana shu masala chuqur gaplashildi. Bu jarayonni jadallashtirish lozimligi ta'kidlandi. Shuningdek, Shavkat Mirziyoyev xalq ta'limi vazirini qabul qilib, sohada o'zgarishlar qanday kechayotgani haqida so'radi. Maktab ta'tilga chiqdi degani vazirlikning ishi kamaydi degani emas, aksincha endi yangi o'quv yilini munosib kutib olish uchun zahmat chekish, mehnat qilish lozim. Ana shu zahmat va mehnat sifatli bo'lishi bo'yicha xalq ta'limi jamoasi tegishli topshiriqlarni oldi. Уважаемые главы делегации. Ish haftasi yakunida O'zbekiston yetakchisi Oliy Yevrosiyo iqtisodiy kengashining video anjuman shaklida o'tgan yig'ilishida kuzatuvchi maqomida qatnashdi. Уверен, что результаты сегодняшней встречи будут способствовать дальнейшему укреплению многопланового партнерства, устойчивому экономическому развитию стран ЕАЭС и росту благосостояния наших стран. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi makonida o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada yaxshilash va aloqalarni kengaytirish, shu jumladan iqtisodiyot, savdo, sanoat, transport va boshqa yo'nalishlarda amaliy sheriklikni mustahkamlash muhokama qilindi. Shavkat Mirziyoyev birgalikda yechim topishni taqozo etayotgan eng dolzarb vazifalarni ko'rsatib o'tdi. Menimcha, bu yig'ilish bugungi dunyodagi oddiy bo'lmagan vaziyatda ancha-muncha masalaga oydinlik kiritgan mashvarat bo'ldi. Muhimi shundaki, ushbu anjumanda O'zbekiston davlatining boshlig'i odatdagidek O'zbekiston davlatining manfaatidan kelib chiqqan holda so'zladi. Shunaqa paytda, ya'ni manfaat haqida gap ketganda doim esimga tushadigan gap
Buyuk Britaniyanın tanıklı baş vaziri Palmerston aytgan juda aqlli gap. Angliyaning doimiy do'stlari yo'q. Angliyaning doimiy manfaatlari bor. Bu aqlli gapni O'zbekiston uchun sal boshqacha qilib aytsak ham bo'ladi, menimcha. O'zbekistonning do'sti ko'p, lekin manfaati ham kam emas. O'zbekistonning manfaati O'zbekiston yoshlarining taqdiri bilan chambarchas bog'liq. Agar bugun himoya qilinayotgan manfaatdan kelajakda foydalana oladigan munosib avlod bo'lmasa, unda kim uchun himoya qilinadi bu manfaat? Shuncha azob chekilib. Shuning uchun O'zbekiston o'z manfaatlarini himoya qilish bilan birga o'z yoshlarini ham himoya qilish yo'lidan ketmoqda. Yoshlarni himoya qilish uchun esa sabab ancha topiladi. Bittasi internet. Aniqrog'i internetning ichidagi yovuzlik. Insoniyatni bir necha yuz yillikka oldinga o'tib ketishiga sabab bo'lgan internet olami eng yaxshi kashfiyotlardan bittasi. Lekin ana shu ajoyib kashfiyot yomonlikning ham juda shiddat bilan tarqalishiga sabab bo'lyapti. Ko'cha-ko'yda, mahallada ko'pchilik mendan onlayn qimor mavzusini olib chiqishimni iltimos qilishdi. Kunda-kunora ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda odamlarning, ayniqsa yoshlarning 1xbet, mostbet, parimatch kabi bukmeker kontoralarining turli o'yinlarida qatnashib o'zining va oilasining pulini tikib yuborgani, katta qarz olgani, qarzni to'lay olmasdan jinoyatga qo'l urgani, uy joyi mulkini sotgani, oilalar parokanda bo'lgani, eng dahshati o'z hayotiga suiqasd qilgani haqida e'lon qilinyapti. Masalan, Pastdarg'om tumanidagi o'smir yoki Dang'ara tumanida yashovchi kishi onlayn totalizatorda katta pul yo'qotganidan keyin o'zini o'ldirgani kabi shum xabarlar katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Bu o'yinning shajarasi doim bir xil. Boshida odam yutayotgandek bo'ladi, keyin yutqizish ehtimoli ko'payadi, so'ngida faqat yutqizadi. Yutish ilinjida odam bor budini gard kamiga qo'yishdan o'zini to'xtata olmaydi. Men bu o'yinlarni davlat uchun ham, jamiyat uchun ham iqtisodiy, ijtimoiy xavf deb bilaman va bu hammamizni jiddiy tashvishga solishi lozim deb hisoblayman. O'zbekistonda onlayn qimor qurbonlari ko'payishiga sabab bukmekerlik faoliyatiga ruxsat berilganida degan fikr ham yo'q emas jamiyatda. Ichki ishlar vazirligining vakili Begzod Mamajonov esa bu yanglish tushuncha deydi. Bugungi kungacha birorta bukmekerlik xizmatida O'zbekistonga ruxsat berilmagan. Buni ko'rib chiqish to'g'risida topshiriq bo'lgan, lekin bu ko'rib chiqish davomida lekin hech kimga ruxsat berilmagan. Dunyo statistikasini biz tahlil qilganmiz, dunyo bo'yicha ham hozirgi kunda aynan mana shu tavakkalchilikka asoslangan elektron o'yinlardan, ya'ni qumor o'yinlaridan bir yildagi daromad 54 milliard gacha yetib boradi. Buni kelajakda, ya'ni 3 yil, 4 yil yoki 5 yildan keyin buni 134 milliardga yetishi kutilmoqda. Bu jahon statistikasi. Vazirlik rahbariyatining topshirig'i bilan alohida targ'ibot dasturi, katta dastur ishlab chiqildi va u yaqinda tasdiqlandi. Mana hozirgi kunda bizning ishchi guruhimiz vodiy viloyatlaridan ishni boshladi. Bu ya'ni qanday? Har bitta xonadonga kerak bo'lsa, har bitta oilaga kirib chiqish, maktab, oliy o'quv yurtlari, mahallalar, davlat idoralari tashkilotlarida yig'ilishlar o'tkazib, ular bunga tushuntirishlarni olib borishlar, targ'ibot ishlari olib borilyapti. Shu yili 6-aprel kuni qabul qilingan prezident farmoni orqali 2020-yil 25-yanvarda e'lon qilingan farmonga o'zgartirish kiritilib, sport sohasida bukmekerlik faoliyatini legallashtirish choralarini ko'rish haqidagi band olib tashlandi. O'zbekiston professional futbol ligasi direktori, sport jurnalisti Diyor Imomxo'jayev ta'kidlashicha,
Jahonda sport klublarini moliyalashtirishda bukmekerlik faoliyatidan foydalanish tajribasi keng qo'llaniladi. Ammo bizning milliy sportimizga bunday moliyalashtirish usulining foydasidan ziyoni ko'p. Chunki birinchidan jamoatchilik ila qarshi o'nadi, ikkinchidan ommaviy axborot vositalari qoya qolish kerak, juda ham katta rol o'ynaydi. Buni zarari, buni oqibatlari va O'zbekistondagi mavjud vaziyat haqida juda ham ko'p maqolalar berildiki, bu fikr shakllantirdi jamiyatda. Ya'ni shu bosqichga yetib kelgan edik, kerak va kerakmasligini ajratib olishimiz kerak edi va oxir-oqibat bu bizaga ortiqcha degan qarorga keldi. Ammo bitta narsaga diqqatni e'tibor berishimiz kerakki, shu bilan mavzu yopilmaydi. Internet bor, telefonlarimiz bor, bemalol bu mavzu davom etadi. Endi bu mavzuni nazoratga olish bo'yicha taklif qilish kerak. Chunki O'zbekistonda bukmekerlik kontoralari bo'lmagan bilan biza O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi professional futbol ligasi bu temaga juda ko'p duch kelamiz va bir nechta sport turi bo'ladigan bo'lsa, bunga qarshi eng katta kurashchi futbol amalga oshiryapti. Ya'ni biza o'yinni sotadigan o'zi bu harom o'yin. Misol uchun chet elda qanaqa normal qaraladi, pul tikiladi, yutsa yutdi, yutmasa yutmadi misol uchun. Endi bu bitta harom narsani ikkinchi harom bilan aralashtirish ham holati bor-da bizda. Ya'ni shu haromdan pul topish uchun buni ssenariysini tuzib chiqishadi. Xuddi teatrga o'xshab, misol uchun 15-inchi minutda bitta komanda gol urish kerak, bitta komanda qizil olib chiqib ketish kerak, o'yin ikkita gol farqi bilan bo'lish kerakini jamoalar sekin butun jamoa bo'lib kelishga o'tib ketish. Endi muxlislarni aldab, boshqa qilib, shuning orqasidan pul ishlash avj olgan, juda avj olgan. Internet bizada rivojlanib, elektron pul o'tkazmalari xalqi ongiga, mana hayotimizning bir qismiga aylanib ketdi. Misol uchun bu PayMe bo'lishi mumkin, bu Click bo'lishi mumkin. Shu hayotimizning bir qismiga aylanib ketgandan keyin ayniqsa avj olgan. Bu normal holat. Misol uchun, chunki hamma bemalol pul tika oladi butun dunyoga. Avj qolib ketganligidan keyin mana mana shu o'zimcha hozir aytaman, 2010-2020 yillarda nega muxlislar futboldan arib ketdi? Chunki uni kelishilgan o'yinli ko'pligidan. Futbolchilar futbol emas, rol o'ynayotganligini odamlar sezgandan keyin futboldan ko'pli so'rib ketdi. Shuning uchun ham biz oxirgi 2-3 yilda mana shu totalizator bukmekerlik temasiga qattiq kurashyapmiz. Voyaga yetmagan yoshlarni azart o'yinlarga tortayotgan eng asosiy balo bu reklama. Hozir internetda millionlab kontentlarda, ayniqsa tekin media portallarda yoshlar ko'proq o'tiradi. Ular 1 soatlik kino ko'rguncha kamida 5-10 marta, 5 daqiqalik musiqiy klipda esa kamida 2 marta quloqni teshgudek qilib onlayn qimor haqidagi reklama chiqib keladi. Tomoshabin uni chetlab o'tolmaydi. O'zbekistonda 2021 yilning avgust oyidan 2022 yilning aprel oyigacha saytlar va ijtimoiy tarmoqlarda totalizator va bukmekerlik faoliyati bilan bog'liq 80 mingdan ziyod materiallar joylashtirilgan. Internetda 100 minglab kuzatuvchilari mavjud bo'lgan ayrim TikToker, Viner va shou-biznes vakillarining kontentlarini ku aytmay qo'ya qolay. Ular onlayn qimor o'yinlarini to'g'ridan-to'g'ri targ'ib qilyapti. Ularga kim qachon chora ko'radi? Bu masalaning yana boshqa muhim jihati ayni vaqtda amaldagi reklama to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunida azart o'yinlar targ'iboti masalasi tartibga solinmagan. Ancha vaqtdan buyon muhokama qilinayotgan qonunning yangi loyihasida bu haqda uzil-kesil huquqiy yechim aniq-tiniq yozib qo'yilishi lozim menimcha. O'tgan yili iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi bilan birgalikda 10dan ziyod bukmekerlik faoliyati bilan shug'ullanuvchi noqonuniy saytlarga kirishni chekladi. Lekin muammo yo'q bo'lgani yo'q. Biz boyagi ikkala suhbatdoshimizga bitta savolni qo'ydik. Bloklash, cheklash, taqiqlash, kontentlarni o'chirish yechim bo'la oladimi? Bloklash va taqiqlash hech qachon yechim bo'lmaydi. Hech qachon. Misol uchun biror bir sotsiyetdan boshqanimi taqiqlab bo'lmaydi. Biz butun dunyoga ochiq mamlakatmiz, o'zimizni rivojlanish yo'nalishlarimizni belgilab olganmiz. O'shaning uchun taqiq bilan hech narsaga erishilmaydi. Tan bilan, ilm bilan erishiladi. Biz misol uchun nimaga
G'arbda o'sha Yevropada totalizator bukmekerlik kompaniyalari bemalol faoliyat olib borayotgan joylarda bunaqa tema kam. O'zini bu qildi degan narsa nimaga? Chunki ular ongli ravishda bu ishni qiladi. O'zini puliga. Ular biladi nima o'ynayapti, buni oqibati qanaqa va qatgacha borishini ongli ravishda his qila oladi. Bizada odamlarda vasvasa ko'pda baribir. Bu vasvasa qatdan kelib chiqadi, ilmsizlikdan kelib chiqadi, bilimsizlikdan kelib chiqadi. Tez boyishga ishtiyoq bu. Bizada bor-ku. Ahmet boy çıksa pulunu beradi bank emas. Bunaqa tema ko'p. Bu narsa odamlarimizda bir siyosiy, ijtimoiy deydimi, misol uchun bilim saviyasi yetarli emasligi, bunga bir to'g'ri tushuntirish ishlari olib borilmaganligidan dalolat. Birdaniga taqiqlar, bloklar bir yilda hech bo'lmaga erishmaydi. Sizni, mani, bolalarim bu narsani o'ynamasligi yoki o'ynagan taqdirda ham bu narsani ongli ravishda tushunishi uchun faqatgina ta'lim ma'rifat tomon shu orqali erishiladi. Bloklash bu chora emas. Men hammamizga bu sir emas. Biz bloklaganimiz bilan boshqa yo'llari juda ko'p. Internetga kirishdi yoki undan foydalanishdi. Aksariyat bu reklamalar bilan shug'ullanib turgan tashkilotlar yoki o'sha domen deymiz, ular chet el serverlarida yoki boshqa umuman boshqa davlatlarning serverlarida o'tiribdi. O'zi qumor o'yinlari shu tavakkalchilikka asoslangan o'yinlarni tashkil qilish, ularni o'tkazishda yordamlashish ham shu jinoyat kodeksimiz 278-moddasida ko'rsatib o'tilgan javobgarlik belgilangan. Bundan tashqari ushbu o'yinlarda ishtirok etishga ham ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi qonunimizni, kodeksimizni 191-moddasida aniq qilib ko'rsatib qo'yilgan. Qonun ustuvor, jazo muqarrar bo'lishi lozim. Osmondan tosh yog'adimi, qizil qor yog'adimi, undan qat'i nazar qonun qonunligini qilishi lozim. Qonunni buzishning oqibati esa jazo bo'lishi lozim. Menimcha bunga qo'shilmaydigan odam topilmaydi. Bugun bolamizga boqib turgan balo ko'p, hurmatli ota-ona. Shu bolamni deb ishlayapman, shu bolamga bisot yig'yapman, bolam uchun yashayapman deyishni bilamiz. A shu bolamizni balodan himoya qilishni ham bilaylik. Aks holda yiqqan tikkanimiz bir pul. Hayotimiz bir pul. Ana shu joyda boyagi yig'ilishga qaytmoqchiman. Haftaning boshida sport bo'yicha o'tkazilgan katta majlisda davlat boshlig'i aytgan bitta gap quloqimga qo'rg'oshinday quyilib qoldi. O'sha gapni men mamlakat yetakchisining bizga, hammamizga navbatdagi murojaati sifatida qabul qildim. Bir narsani bilinglar, bu harakatlarimizni amalda bajarish uchun bizga bir narsa kerak, vatanparvarlik kerak. Oson sharoitda yashamayapmiz biz hozir. Og'ir sharoitda yashayapmiz. Lekin shu og'ir sharoitda o'zimizni yo'limizni topish faqat va faqat o'zimizga bog'liq. Biz nimaga qodir ekanligimizni ko'rsatishimiz kerak. Nimaga qodir degani bu mehnat, tinimsiz mehnat, tinimsiz izlanish, natijadorlikka erishish. Sabr qilib, toqat bilan natijaga ishlasak, bugungi qo'ygan qadamlarimiz albatta o'zining natijasini beradi. Do'st achitib gapiradi deydi. Men natijalaringni kutaman, bo'lmasa sizlar bilan xayrlashamiz. Ha. Do'st achchiq ammo aniq so'zlaydi. Menimcha hammamiz ham o'zimizga o'zimiz do'st bo'lishimiz lozim. Ya'ni o'zimizga o'zimiz do'stona achchiq ammo aniq savol qo'yishimiz lozim. Bolamni himoya qilish uchun, oilamni himoya qilish uchun, mamlakatimni himoya qilish uchun men nima qilyapman degan savol. Gapim tugadi va an'anaga muvofiq bugun tavallud kunini nishonlayotgan vatandoshimizni hayot degan bebaho ne'matga ega bo'lgan kuni bilan chin dildan qutlayman. Bugun tug'ilgan chaqaloqning ham do'sti ko'p bo'lsin, manfaati bezavol bo'lsin. Eng muhimi, hammaga tinchlik tilayman. Assalomu alaykum.